kararlı hayatı, acı olsun, hareketli bir Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli ekspertlar, mehmonlar, xush kelibsiz. Biz eng dolzarb jamoatchilikning diqqat markazida turgan mavzularga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz va biz bugun tez tibbiy yordam faoliyati, mavjud muammolar va ularni hal qilish yo'llari bo'yicha fikr almashamiz. Endi suhbatimizni boshlab bersangiz, bir davrlar bo'ldiki, endi tez tibbiy yordam ko'rsatish xizmati bu hal qiluvchi xizmatlardan bittasida. O'z vaqtida borsa inson saqlab qolinadi, bormasa hayoti xavf ostida qoladi. Marhamat. O'tgan vaqt bilan hozir qanday o'zgarishlar bo'ldi va ayni paytda qanday muammolar mavjud? Marhamat. Assalomu alaykum. Men to'g'ri aytib o'tdingiz, bir davrlar bo'lgan edi, tez yordam xizmatini juda ayanchli holatga kelib qolgan holat davrlari ham bo'ldi. Mana bunga misol tariqasida aytadigan bo'lsak, mana 2016-yilgacha tez tibbiy yordamda 1600 ta brigada butun respublikamizga xizmat ko'rsatardi. Hozirgi kunda sonlarga keladigan bo'lsak, respublikamiz bo'yicha 2837 ta, 2900 taga yaqin tez tibbiy yordam brigadasi tunu kun hozirgi kunda xalqimizga xizmat ko'rsatmoqda. Tizimimiz mana hurmatli prezidentimizni 2022 yil 16 iyuldagi 283 qarori asosida tez yordam tizimida tubdan islohotlar boshlandi va ushbu qaror asosida tizimni normativ huquqiy bazasi, material texnik bazasi, bino inshootlari, avtomobil parki, xodimlarni malaka oshirish jarayonlari tizimi shakllantirildi. Bundan tashqari dori-darmon bilan butlash masalalari, ko'rsatilayotgan xizmatlarning sifatini oshirish maqsadida ushbu yo'nalishdagi protokollar, standartlar, normativ huquqiy hujjatlar qayta ko'rib chiqilish masalalari hozir ilgari surilib, o'sha qarorda bizga vazifa qilib belgilandi va hozirgi kunda tez yordam tizimida 65 ming xodim faoliyat yuritib kelmoqda butun respublika bo'yicha va aytib o'tganimdek 2837 ta brigada doimiy xizmat ko'rsatmoqda va bir yilda 13,5 million chaqiriqqa hozirgi kunda tizimimiz 13,5 million chaqiriqqa tizimimiz hozirgi kunda xizmat ko'rsatilyapti va bir kunda 45 mingdan 60 minggacha respublika bo'yicha bir sutkada chaqiriqlarga bizni tizimimiz xizmat ko'rsatmoqda. Bu chaqiruvlarda agar yana sonlarga qaraydigan bo'lsak, hozirgi kunda 13,5 millionigina hozirgi kunda bajarilgan chaqiruvlarni 13,5 millioni 13,5 milliondan 9,5 millionigina shoshilinch ko'rsatma bilan. 3,5 millioni surunkali kasalliklar bilan. Bu o'sha boshim og'riyapti, kelib davleniyamni o'lchab keting, kelib ukolimni qilib keting degan chaqiruvlar bular asossiz hisoblanadi. Asossiz hisoblanadi va bu hozirgi kunda bunga qancha mablag', qancha yo'q. Albatta, hozirgi kunda mana buni kalkulyatorda hisoblab ko'rsa bo'ladi. 3,5 million chaqiruvni bitta chaqiruvimiz hozirgi kunda 2220 mingga tushadi. Bitta chaqiruv davlat byudjetiga hozirgi kunda 220 ming so'mga tushadi. Endi o'sha 3,5 milliondan 220 mingga ko'paytirib ko'rsangiz, bu byudjetimizga o'zimiz bilmagan holda biz byudjetimizga milliardlagan, yuzlab milliard zarar keltiryapmiz. Albatta, bu yo'nalishda qarsi ikki qo'ldan chiqadi. Tizimimiz takomillashib juda zo'r bo'lib ketgani yo'q haligacha. Lekin ushbu yo'nalishda mana yagona kol markazlar joriy qilindi. Avtomobillar yangilanyapti. Xodimlarni qayta tayyorlash tizimi shakllantirilyapti. Va xodimlar xalqimizga yanada sifatli xizmat ko'rsatish uchun hozir biz hattoki tibbiy maslahat tizimini joriy qilmoqchimiz. 24 soat sutkasiga kunu-tun bizni kol markazlarimizda 103 kol markazlari markazlashgan kol markazlarimizda tibbiy maslahat tizimi joriy qilinadi va u yerda shu kardiolog, pediatr, psixiatr, terapevt va hokazo tor mutaxassisligidagi mutaxassislar tunu kun xalqimizga tibbiy maslahat berib xizmat ko'rsatishadi. Endi mana hamma narsa qiyoslashda namoyon bo'ladi. Qiyoslamasak
Faqat shu tanqid qilib o'tiraveramiz, hurmatli deputat. Bilasiz, endi bir paytlar o'zimiz guvohi bo'lgan zamon shunaqa edi, qiyinchiliklar bor edi. Shu tumanga bormasdan yo'lda nima deydi, qiyin ahvolga tushib qolgan, hattoki hayotdan ko'z yumgan yoki tez yordamga telefon qilsam 3 soatdan keyin keldi, 4 soatdan keyin keldi degan gaplar juda ko'p aylanardi. Hozir ham afsuski ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa gaplar yuribdi. Shu qanaqadir zamonaviy texnologik kuzatuv bormi masalan? Shu bayli 3,5 million bu haqida ham gaplashamiz. Buni ham bunga ham barham berish kerak. Mana qanday yetib borishi bir mana GPSlar orqali nazorat qilinadi. Albatta, bu yo'nalishda hozir mana zamonaviy axborot texnologiyalarini xuddi shu qaror negizida. Shuni aytayapman. Hurmatli prezidentimiz tomonidan biz Toshkent tajribasini qildik. Covid pandemiyasidan oldin Toshkent shahrida tez tibbiy yordam tizimiga 230 ta zamonaviy reanimobil, mana hozir o'zingizlar ko'rib turasizlar, shaharda Ford rusumidagi avtomobillar yuradi. 230 ta zamonaviy reanimobil yetkazib berildi va kol markaz yaratildi. Axborotlashtirilgan sputnik o'sha sun'iy yo'ldoshlar orqali mashinalarni nazorat qiladigan va tushayotgan qo'ng'iroqlarni axborotlashtirilgan tizimga to'g'ridan-to'g'ri qabul qilib, 1 minut davomida, 1 daqiqa davomida o'sha brigadaga planshetiga yetkazib berish tizimi joriy qilindi hozirgi kunda va bu o'z natijasini Covid paytida ko'rsatdi. Va hurmatli prezidentimiz tomonidan ushbu tajribani butun respublikaga joriy qilish, xuddi shunda kol markazlarni yaratish bo'yicha hurmatli prezidentimiz tomonidan qaror va kerakli resurs mablag'lar ajratib berildi. Tez tibbiy yordam tizimini infrastrukturasini yaxshilash bo'yicha misol uchun hozirgi kunga kelib mana 1,5 yil davomida 178 milliard joylarda joylardagi byudjet mablag'lari hisobidan infrastrukturani yaxshilashga, viloyat filialini binosini qurish, kol markazlarini yaratish, kompyuter jihozlari bilan kerakli moddiy texnik bazani shakllantirishga moliya ajratildi. Va bu moliya asosida bizni hozir o'sha respublika tez tibbiy yordam markazi va uni hududiy filiallari tashkil qilinib, uni bazasi shakllantirildi va u yerda kol markazlar, o'quv simulyatsion markazlari tashkil qilindi va o'quv simulyatsion markazlarda koreyalik, ispaniyalik, fransiyalik hamkorlarimiz bilan ularda o'quv metodik standartlarini olib kelib, xodimlarimizni malaka oshirish tizimini yo'lga qo'ydik. Mana o'tgan davr mobaynida qaror chiqqandan keyin qarorni ijrosi sifatida 12 ming xodimimiz, 12 mingta xodimimiz hozirgi kunda malaka oshirish kurslaridan doimiy, hozir ham bu jarayon to'xtayotgani yo'q, doimiy malaka oshirmoqda. Bizda tez yordamda asosiy tez yordamni butun dunyo bo'yicha asosiy ko'rsatkichlari bor. Bu chaqiruvga yetib kelish deyiladi, время доезда. Bu OKS deyiladi, o'tkir koronar sindromga qanday yetib borish va unga birinchi yordam ko'rsatish va обоснованность госпитализации deyiladi. To'g'ri tashxis qo'yib, uni shifoxonaga olib borilishiga to'g'ri tashxis qo'yilganmi yoki yo'qmi? Birinchi yordam to'g'ri ko'rsatilganmi yoki yo'qmi? Shu uchta asosiy ko'rsatkich bo'yicha oladigan bo'lsak, bu yo'nalishda ham katta o'zgarishlar qilinyapti. Mana bitta misol keltiraman. Qolganlarga ham so'z berish maqsadida. Marhamat. Bitta misol keltirmasam bo'lmaydi. Mana bu haqiqiy yutug'imiz bizi. Tez yordam tizimida biz kardiologiya markazlari va shoshilinch markazlar bilan integratsiyani yo'lga qo'ydik. O'sha axborotlashtirilgan tizimimiz hisobiga bemorga yetib kelgan brigadamiz bemorga kardiogramma qiladi va o'sha onlayn kardioapparat hisobiga qilgan kardiogrammasini u felcher bo'lsa, misol uchun kardiogrammani o'qishi bilmasligi mumkin. Felcherlik brigadasi yetib borgan bo'lsa, u kardiolog emas, tor mutaxassis emas va u kardiogrammani oladida onlayn zudlik bilan 1 daqiqa ichida kardiologiya markazida biz integratsiya qilib maxsus post shakllantirganmiz. Misol uchun Samarqand viloyatida barcha shunday holatlarda kelgan chaqiruvlarni qabul qiladida o'sha kardiolog maxsus mutaxassis kardiologiya markazining mutaxassisi o'tdi ishlaydi va o'sha tushgan kardiogrammalarni o'qib beradida o'sha bemorni
o'tkir koronar sindrom tashxisi bilan tezroq yoki olib kelgin shifoxonaga yoki o'sha joyda mana bunaqa muolaja qilgin deb turib kerakli konsultatsiyasini beradi. Va ushbu integratsiyani yo'lga qo'yganimiz hisobiga 1,5 ming nafar bemorni hayotini saqlab qoldik. Bundan 6 soat tamoyili asosida 1 soatda o'sha o'tkir koronar sindrom holatida 1,5 ming nafar bemorimiz inson hayoti saqlab qolindi va birinchi 1 soat davomida kerak bo'lsa o'sha 839 tasi kardiologiya markazida o'sha koronar stentlash amaliyoti 1 soat ichida infarkt insult holatlari nazarda tutilyapti-da 1 soat juda ham o'sha 6 soat albatta oldin misol uchun kelib unga davo muolaja qilib qoldirib ketilardi va u infarkt insult bo'lardi-da uni natijasida yo nogiron bo'lib qolardi yo hayotdan ko'z yumardi. Hozirgi kunda biz shu kardiologiya va shoshilinch markazlar bilan integratsiyani yo'lga qo'yganimiz hisobiga axborot texnologiyalaridan to'g'ri foydalanish hisobiga hozir mana o'tgan davr mobaynida bu proyektni boshlaganimizga 4 oy bo'ldi. 4 oyning ichida 1,5 ming nafar juda katta ko'rsatkich insonga biz yordam ko'rsatdik va undan 839 tasiga o'sha stentlash amaliyoti joyida bepul qilinadi bular. Ha, u davlat tomonidan bepul qilinadi shoshilinch holatda va 839 ta odamni 1 soat ichida to'g'ri yetkazib yuborilgan va hayotini saqlab qolingan. Bitta shu xonada savol edi. Tibbiy yordam juda ko'pda endi hayot saqlab qoladi. Sizlarning ham muammolaring bor, biz bilan bog'liq 3,5 million bu yolg'on. Buni ham hali bir parlamentda muhokama qilinsa kerak. Agar mana hozir insult bo'lganlarni ko'rasiz, bir tomoni ishlamay qoladi. Afsuski infarkt insult ko'p. Endi shu zamon shunaqa butun dunyoda. O'sha tez 1 soatni ichida to'g'ri muolaja qilinib yetib borsa, bu asoratsiz o'tishi mumkinmi? Albatta, Qadir Akinch, bunga siz javob bering. Albatta, bu integratsiya natijasi nima beradi o'zi? Tibbiyot tili bilan aytganda, hozir ta'kidlab o'tdilar, 6 soat. Shu 6 soat ichida kerakli muolajani o'tkazish kerak. Bu koronografiya amaliyoti va stentlash jarrohlik amaliyotini o'tkazish. 1 soat ichida. 1 soat ichida. Tahlil qiladigan bo'lsa, bu statistika, tez yordam xizmatiga bo'layotgan murojaatlarning asosiy qismi bu yurak qon tomir kasalliklaridan bo'layotgan murojaatlar. Ko'rinib turibdi. Bu holatda qolgan hududlarda ham integratsiya jarayonlarini tezlashtirish degan narsani beradi. Demak, bu nihoyatda bu juda muhim narsa edi. Bu nafaqat O'zbekistonda, bu jahon statistikasida ham hozirgi kunda yurak qon tomir kasalliklari eng birinchi o'rinda turadi. Hamda o'lim ushbu kasalliklarda ham o'lim ko'rsatkichi eng yuqori hisoblanadi. Xo'p, endi masalan biz hozir ijtimoiy tarmoqlarda kech kelardi deydi-da, lekin masalan o'zimiz ham ko'p kuzatamiz, yo'l bermaydi. Signal chaladi. Har kuni o'nlab, lekin yo'l berilmaydi. Ularning yo'li to'sib qo'yilgan. Bizaga bog'liq dedim-ku, ko'p narsalar. Biz yo'l bermaymiz. O'tkazib yubormaymiz. Balkim siz aytganday 6 soatni yo'qotsa, shu bilan haligi odam bir umr nogiron bo'lib qolishi mumkin-da. Marhamat. Rahmat. Bugungi dolzarb masala o'rtaga tashlanganligi bu juda ham yaxshi mavzu bo'lganini aytmoqchi edim va bugun o'sha tibbiyot xodimlarini jamiyatdagi o'rni to'g'risida men gapirmoqchi edim. To'g'ri. Mana yangilangan O'zbekistonning yangi konstitutsiyasida ham ijtimoiy sohaga juda katta o'rin berildi. Shu o'rinda tibbiyot masalasiga tibbiyot aholini tibbiy xizmat ko'rsatish, shu o'rinda tez tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha ham konstitutsiyada bu bo'yicha normalar 5 barobar ko'payganini ham aytib o'tish kerak. Va bu konstitutsiyamizdan kelib chiqib juda ko'p qonun ijodkorligi bo'ldi. Qonun osti hujjatlari ham nima deydi, ishlab chiqildi. Endi agar bir narsani men har doim takror aytaman, rivojlangan mamlakatda birinchi navbatda 3 ta omil bo'lsa, o'shaning birinchisi bu iqtisod
rivojlanishi va yashil iqtisodni rivojlantirishda biz juda ham katta ishlar amalga oshiramiz. Ikkinchisi bu kuchli ijtimoiy himoya va ekologik muammolarni hal qilish va bugun ijtimoiy sohani hal qilishda mana shu sohani ham rivojlanishi juda ham katta o'rin egallayapti. Lekin mana hozir o'zingiz ham yuqorida aytib o'tdingiz, juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti. Xalqaro tajribalar o'rganilyapti, ularni bizga implementatsiya qilinyapti qonunlari va bepul tibbiy xizmat juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti. Bu kadrlar masalasi, moddiy texnika bazasi, umuman sohaga yangiliklar olib kirilyapti. Va bugun o'sha tibbiyot sohasiga murojaat qilayotganlarni nima deydi, ishonchi ham ortayotganini o'zimiz ko'zimizdan ko'rib turibmiz. Lekin boyagidek aytganday, hali guruch kurmaksiz bo'lmaydi degandek, bizani fuqarolarimizni orasida ham bu sohaga sal boshqacharoq ko'z bilan qarayotganligini e'tibordan chetga qaratib qo'yishimiz kerak emas. Va shu o'rinda mana hozir mutaxassislar o'zlariga aytib o'tishdi, o'sha aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatish tizimini takomillashtirish bo'yicha juda ham katta ishlar amalga oshirilyapti. Lekin javoban fuqarolar nima qilyapti? Javoban ular bu xizmatlarga to'g'ri munosabat bildiryaptimi? Mana bu yerda o'sha noto'g'ri yolg'on chaqiruvlar, yolg'on chaqiruvlar yoki bo'lmasam juda ham bir boshqa sohaga taalluqli bo'lgan masalalarda tez tibbiy yordamni chaqirish, bu ham juda ham ko'p narsaga mana hozir aytdilar, juda ham katta mablag', bu iqtisodga boribdir kelib taqaladi. Chunki biz bu sohani budjetga, bu sohani rivojlantirish uchun iqtisodni rivojlantirishimiz kerak. Bu hammasi soliq bilan bog'liq masalalar. Shuning uchun bizada bu biz qonunchilik palatasida ham bu masalaga alohida e'tibor qaratilib, shu 2023-yil 27-martda bitta ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilib, bunda shu tibbiy xodimlarni qonuniy tibbiy faoliyatlari uchun to'sqinlik qilishda jarimalarni ham qo'llashga majbur bo'ldik. Bu jarimalarni bo'lsa masalan ko'ramizda, endi sizlardan ham bir iltimos qilamiz, bularga ham yordam berish kerak. Albatta. Chunki shuncha ish qilinganligiga qaramay bir joyda boradi-da, bir shifokorni do'pposlab ketadi. Nima onamga yaxshi qaramading deb. Mana shunga kelmoqchi edim. Yoki uyiga kelsa erkak kelib qolsa, bu qani qaysi qonunda bu? Nimaga erkak keldi, ayol kelsin deydi? Kimda haqqi bor shunaqa deyishga? Chunki qonunchiligimizda himoya bo'yicha zaifliklar bor. Odam hayoti qil ustida turibdi, ayolni olib kel deydi. Ayolni olib borsangiz nimaga erkakni olib kel deydi? Chunki deydi nomahramga qaramayman deydi. Bunaqada qanaqa shunaqa ijtimoiy tarmoqlarda rostdan ham shunaqa narsalar ko'payib, ma'lum ma'noda qilinayotgan ishlarga bular dog' tushirmoqda. Buni to'g'risini aytish kerak. Albatta, qarangki, shunaqa bir bizda psixologiyada shunaqa narsa qotib qolganki, tibbiyot xodimi bu erkak bo'ladimi, ayol kishi bo'ladimi, u tibbiyot xodimi. U birinchi navbatda u o'sha bemorga yordam berish kerak. Birinchi navbatda mana hozir ham misollarni ham keltirib aytib o'tishdi, qanchalik bemorni saqlab qolishda soat emas, balki daqiqalar juda ham muhim rol o'ynaydi. 1,5 ming odam saqlab qolinganini men o'ylayman, bu juda katta narsa. Men bemalol baralli aytishim mumkin, bugun tibbiyot xodimlariga o'zimizdan juda ham katta tashakkurimizni aytishimiz kerak. Ular mana bitta o'sha pandemiyada o'zimiz bitta havo olishga qanchalik qiynaldik. O'tdi bu xodimlar tez tibbiy xodim bo'ladi, boshqa xodimlar bo'ladimi, o'sha 24 soatlab kerak bo'lsa o'sha maskasini yechmay ishlaganligini ko'rdik. Buning uchun juda ham o'zi yuqtirib kechirasiz, qanchaligi o'zligi olamdan o'tishdi. Bu masalada juda ham muhokama qilish mumkin emas. Shuning uchun mana biz takomillashdi qonun hech qachon bu anaqa dogma emas, qotib qolmagan. Shuning uchun biz bu yerda fuqarolar uchun ba'zi bir hisoblash miqdorini 5 baravardan 7 baravargacha, mansabdor shaxslarga esa 7 baravardan 15 baravarigacha jarima qo'llashi anaqa qilgandik. Bu prezidentimiz tomonidan ma'qullab imzolandi va shu yerda aytib o'tish kerakki, 15 sutkagacha qamoq jarimasi. Endi ko'rsatish ham kerakda, bizda shunaqa qonunlar bor, lekin uni joylarda ishlatishmaydi Baxtiyor. Shu 15 sutka vrachni kaltaklayapti. Vrach xudo emas-ku.
sen onamda bir nima qilib qo'yding debdi, vrachdan talab qilyapti-da, bolamni nima qilib qo'yding deb. A endi biz o'tgan asrda yashamayapmiz-ku. U vrachdi ham endi qo'lidan kelganini qiladi. Albatta. To'g'rimi? Shuncha men iltimos qilardim jamoatchilik nomidan. Bu masalada yana ham ishlashimiz kerak. Soxta chaqiruv menimcha hozir mamlakatini eslamayman. Bir necha ming dollar jarima. Telefonda tushuntirar ekan. Aspirin, suv ichir. Faqat 39 ga borgandan keyin hayot xavf ostida bo'lsa, uni hali 991 mi o'shanga telefon qilgandan keyin kelar ekan. Bizada endi men o'zim ko'rganman-da, chaqirib yoray boshim og'riyapti deydi. Shuning uchun bu soha hali takomillashtiriladi. 10 martalab chaqiradi bir kunda bitta injiq odamlar bor, uyidagi hammani joniga tegib bo'lgan. Chaqirib kelsin deydi. Marhamat. Ma'lumot keltirmoqchiman. Mana hozir chaqiriqlarni masalasida hozir Bahodir Erkinchi aytib o'tadi. Kecha bitta misol keltirmoqchiman. Farg'ona viloyatida mana kecha blogerlar tomonidan ma'lumot chiqarildi ijtimoiy tarmoqlarga. Avariyaga uchragan xodim yo'l harakati davomida bitta fuqaro avariyaga uchragan 730 da 731 da chaspik deyiladi bizda 6 dan keyin soat kechasi 12 gacha juda o'sha surunkali bemorlarimiz juda bezovta qiladigan paytda o'sha paytda va juda ko'p chaqiruvlarimiz kuch vositamiz yetmaydigan paytda shu paytda shu paytda telefon bo'lib 103 ga qo'ng'iroq bo'lgan 103 Kirgili Farg'ona shahrining Kirgili tumanida bo'lgan holat bu va 1.5 soat tez yordam 21 minutda yetib kelgan. O'sha paytda bo'sh brigada bo'lmasa ham, og'irlik holatini hisobga olib, boshqa yengil chaqiruvdan brigadani yechib, tezroq yetkazib yetib borganda ham 21 minutda yetib borgan tez yordam brigadasi ungacha o'sha yerdagi odamlar u bemorni olyapti-da, mashinaga solib tezroq tez kasalxonaga olib ketyapti. Lekin bizi ayrim blogerlarimiz shu ijtimoiy tarmoqqa ma'lumot chiqaradigan insonlar bu narsani mana tashkiloti bor, qo'l markazi bor, viloyat miqyosidagi tashkilot bor. Ulardan bunga aniqlik kiritmasdan turib, xalqimizni tez yordam tizimiga, davlatimiz tizimiga, davlat tizimiga hali gijgijlagan holatda mana 1.5 soatda ham tez yordam yetib kelmadi. Degan haligi noto'g'ri fake ma'lumotlarni chiqaryapti-da. Mana shunaqa holatlar ham albatta bizni tez yordamni qanchalik biz isloq qilmaylik, xalqimiz tomonidan shu blogerlar tomonidan chiqarilayotgan ma'lumotni avval tekshirib, tegini bilib, ular bilasizmi shu tezroq chiqarish kerak. O'zini PR qilish kerak shu avj oldi har qanday holatda. Shunday. Shuncha bepul, endi desangiz ensasini qotiratdi Baxtiyor. Men bunga qarshiman. Bundan tashqari Bahodir Erkinchi mana hozir yana bitta statistikani keltirsin. Marhamat. Hozir bir statistika keltirib o'tamiz. Juda ham qiziq. Bu ko'rsatuvlarni ham bir muhokamalariga, bir dolzarbligiga bir hissa qo'shadigan raqamlar bo'ladi. Tasavvur qiling, 2024-yil 1-yarmigacha Toshkent shahrida istiqomat qiluvchi atigi 33 fuqaro, 33 fuqaro 4216 marta chaqirgan. Atigi 33 fuqaro. Yana misol. Surunkali fuqarolarimiz bu. Yana misol. Qashqadaryoda viloyatida istiqomat qiluvchi 694 nafar fuqaro tomonidan o'tgan 2023-yil davr hisobidan 103 mingdan ortiq murojaat etgan. 103 ming. Yana bir misol. Sirdaryo viloyatida istiqomat qiluvchi 117 nafar fuqaro 2023-yil davomida 67 ming dan ziyod murojaat etgan. Bu milliard, milliard, trillion, trillion bizga o'zimizni soliq, bizni. Mana endi o'ylash mumkin. Nima uchun tez tibbiy yordam kechikka qolyapti? Bunaqa misollar juda ko'p. Tasavvur qiling, har bir hududda shunaqangi murojaatlar bo'lib tursa, bu mana misol o'sha. Yo'q, bitta savolda, kechirasiz. Avlarni bilasizlar-ku shu 100 marta chaqirishini. Nimaga borishga majbur? Albatta. Shu paytda boshqa joyda siz aytganday avtohalokat sodir bo'lishi mumkin. Nimaga borish shart? Tasavvur qiling. Yuragim urishi to'xtab qolyapti. Tezroq tez tibbiy yordam chaqir, yuboring, tezroq deydi. Nima bo'lyapti desa, tez yubor deydi. Baqir chaqir bo'ladi, telefon nariy tarab go'shagida.
Dispetcherdan aloqaga kirish, ya'ni muloqotga kirishga ham yo'l qo'ymaydi. Tez yubor. Tez tibbiy yordam, tez kesin. So'kishadi, kol markazimiz dispetcherlarini so'kadi, shaxsiyatiga tegadi, janjal to'polon qiladi. Surishtirib o'tirmagin, tezroq yubor deb to'polon. Nima haqqi bor? Mana shuni bilasizmi? Mana shu Baxtiyorjon qonundagi bo'shliklar mana bularni yomon holatga qo'yadi, so'kadi, baqiradi, kelishing kerak deydi. Bepulda. Pulli bo'lsin agar, chet eldagidek pulli bo'lsin chaqirish, bir necha ming dollar bo'lsin. Hozir bu masala juda bahsli masala, sababi u fuqaroni qo'ng'iroq qilib chaqirishini cheklaydigan norma yo'q. Shuni aytaman. Chunki uni O'zbekiston Respublikasi fuqarosi sifatida tez yordamga murojaat qilishga, uni xizmatidan foydalanishga qonunan haqqi bor. U qonuniy huquqidan foydalanyapti. Mana hozir men hisoblab ko'rdim. Yo'q, do'stim. Mana hozir o'sha hisoblab ko'rdim, Quddus aka. Mana hozir 6 oyda 33 nafar fuqarodan Toshkent shahrida 4200 ta chaqiruv bo'lgan. Bu degani bitta odam o'rtacha 6 oyda 127 marta chaqirgan. Shuni aytayapman-da. Endi keyingisi mana 694 nafar fuqaro 103 ming marta chaqirgan. Bu degani bir yilda o'tgan 23 yil davomida bitta fuqaro 148 marta chaqirgan. Har 2 kunni birida. Har 2 kunni birida. Endi undan ham qiziq vaziyatda mana 67 ming fuqaro Sirdaryoda. 67 ming marta chaqiruv 117 nafar fuqaroga. Bu degani 572 ta degani. Bu degani bir kun bitta chaqiradi, ertasi kun ikki mahal chaqiradi. Undan ko'ra shifoxonaga yotqizib qo'ysin. Endi Quddus aka, bu yo'nalishda mana hozir baribir bu bahsli masala deganimiz sababi borda, chunki haqiqatan insonning salomatligida o'zgarish bo'lishi mumkin. Buni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Shifokorlarimiz bizdan yaxshi biladi bu masalani. Faqat biz mana bugungi ko'rsatuv va shu mavzudagi ko'rsatuvlarni ko'p bo'lganligi biz aholiga o'sha tez tibbiy xizmatni qaysilarini ko'rsatish eng muhimligi, lekin shifokor bormasdan turib mana 220 ming so'm bitta chaqiruv bo'ladi degan bo'lsa, hozir agar 13,5 millionta chaqiruv hisoblaydigan bo'lsak, bu 3 trillion bo'lyapti. 3 trillion. Endi boyagi 3,5 bizani cho'ntagimizdan ketyapti desak bo'ladi. Albatta, bu byudjetdan ketyapti. Agarda boyagi 3,5 million biz nimani hisoblasak, 3,5 million boyagi surunkali deylarmi, o'sha chaqiruv hisoblaydigan bo'lsak, bu 770 milliard so'm degani. Bu bilasizmi nechta maktab qurish mumkin? Qancha kilometr yo'l qurish mumkin bunga? Endi mana bu yerda bu masalani biz hisoblashimiz kerak. Endi bu baribir bu sohadagi muammolarda Quddus aka asos chaqiruvlar masalasi bu alohida mavzu. Keyingisi bu yo'ldagi tirbandlik bilan bog'liq bo'lgan masala. Masalan, o'sha biz xorijiy davlatlarga ko'p safarga borgan vaqtimizda agar mobodo bir tez yordam mashinasi o'sha o'zini nimasini boyagi chaqiruv ovozlari bilan ketayotgan bo'lsa, migalkalarni yoqib ketayotgan bo'lsa, unga hamma qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar yo'l beradi. Bu birinchi tomon. Ikkinchi tomon, yo'lni loyihalashtirishda ham alohida shu holatni hisobga olingan. Buni bevosita bu qurilish bilan bog'liq bo'lgan masalasi ham bor va haydovchilarni madaniyati bilan bog'liq masalasi ham bor. Bizda shunaqaki, masalan, ikkita palasada agar unga yo'l berish uchun yoki uchinchi palasaga o'ta olmaydi, hech qanaqasiga iloji yo'q, yoki narigiga streshin chiqib ketish kerak. Streshin chiqadigan bo'lsa, u ertaga qoidani buzadi. Uni keyin yana sudlashib muammo ko'pda. Shu uchun biz bu yo'nalishda alohida mana loyihalashtirish masalasi ham hozir shu vaqtgacha bor infratuzilmamizdan avaylab foydalanish masalasini o'ylashimiz kerak. Keyingisini loyihalashtirishda avval bunga e'tibor berishimiz kerak. Keyin aholini boya ko'p muhokamaga sabab bo'ladigan narsa bu aholini tibbiyot xodimlariga nisbatan munosabati. Endi biz ko'proq mana shu mashaqqatli mehnatni ijtimoiy tarmoqlar orqali, ommaviy axborot vositalari orqali baribir insonlarimiz ongiga ko'proq berishimiz kerak. Chunki mana bitta tibbiyot xodimi kechasi nechida chaqirsangiz, masalan 12da chaqirasizmi, 1da chaqirasizmi, 3da chaqirasizmi, yetib keladi. Bu uyda mazza qilib yotibdi masalan-da, lekin tibbiyot xodimi u oilasidan tashqarida borib xizmat qilyapti. Bularni o'sha mashaqqatli mehnatini qadrlash masalasini ham ishlashimiz kerak. Men boshqa bir yo'nalishda menda taklifim bor, buni ham o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. Endi ba'zi chaqiruvlar shunaqangi xususiyatga ega bo'lishi mumkinki, uni telefon orqali ham uni o'zini o'zi muolaja qilish imkoniyatlari bo'lishi mumkin. Onlayn masalan tez tibbiy yordam markazlarini agar qilinadigan bo'lsa, agar o'shatga misol uchun 5 ta
o'nta agar shifokorlarni o'sha sohaviy o'sha tor doiradagi mutaxassislarni agar jamlab qilinadigan bo'lsa, albatta bu ham ko'p, boyagi 220 mingdan har bir chaqiruv ham bu ko'p qismini tejash mumkin. Lekin mana hozir yuqorida juda ham bir yaxshi misol aytdilar, 1.5 ming chaqiruvi biz boyagi integratsiya qilish kardiologiya markaziga integratsiya qilish orqali qilindi. Bu o'sha 13.5 millionta chaqiruv ham ko'p qismi shunga bog'liq. Demak, buni hamma viloyatda targ'ib qilishga, hamma viloyatda tezroq amalga oshirish kerak va kerak bo'lsa bu yo'nalishda masalan respublikada bitta kol markaziga o'xshagan markaz qilish kerak. U o'sha kardiologlarni eng nimalarini, professionallarini, eng malakalilarini yig'ib, u faqat o'sha tez tibbiy yordam xodimlarini borib o'sha nimalarini kardiologiya nimalarni o'qib beradigan darajada shunaqangi tezkorlik bilan ishlaydigan bo'lish kerak. Chunki bu yerda doktorga kardiogrammani nimasini tashlaydi, yozuvini tashlaydi, uni o'qib berishga vaqt ko'p ketadi-da. Shunda boyagi 6 soatni yo'qotib qo'yish imkoniyatlarimiz ham qisqaradi. Lekin buni agar biz amalga oshiradigan bo'lsak, xuddi aka, masalan, bitta shifokor, 10 shifokor yoki 5 shifokor bitta joyda saqlab tursak, 13.5 millionta chaqiruvi juda katta qismini biz bartaraf qilishimiz mumkin. Ruxsat bering shu yerda. Mana endi qarangda, bu o'z ko'rsatuvimizda men tayyorgarlik birinchi endi bu sohada mana 2022 yil 18 mart kuni prezidentimiz tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun mavzusida ochiq muloqot. Bu juda qattiq vazifalar qo'yildi-da. Ikkinchi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 16 iyundagi aholiga tez tibbiy yordam ko'rsatish tizimini takomillashtirish to'g'risidagi qarorni ijrosi bilan muhtaram teletomoshabinlarimizni tanishtirish. Mana raqamlar keltirildi. Bu bizga raqamlarga ishonishimiz kerak, amaliy ishlarga ishonishimiz kerak. Ana yerda O'zbekistondagi islohotlarga qanday qilib bo'lmasin dog' tushiradigan o'zimizdan chiqqan bularga hayb kerak. Nima deydi? Hamma narsani teskari qilib ko'rsatadi. Shuning uchun maqsadimiz shu uchinchi man opa-singillardan iltimos qilaman. Bularni himoya qilishimiz kerak. Nimaga deydi so'kinadi? Nimaga erkak borsa ayolni olib kelib, ayol biz qaysi davlatda yashayapmiz? Bu qonunbuzarliklar ham avjiga chiqyapti. Yo tartib kerak emas. Men nechta o'zimni do'stlarimni ko'rdim, tashab ketdi. Miyasi achib qolgan deydi, soppa-sog, lekin chaqiraveradi deydi. Shunday. Bu tartib bo'lish kerak. Tez tibbiy yordam ko'rsatish tartibi bormi? Mana shunday holatda boradi. Yo men ertalab kecha o'tirishdan keyin boshim og'ridi. Baxtiyor, tezda menga tibbiy yordam ko'rsatinglar, davolab qo'yinglar deb telefon qilib yorsam. U bizga hech qachon 6 soatni ham abonamaymiz, pullarimiz ham kuyib ketadi. Marhamat. Albatta. To'g'ri aytdingiz, mana hozir aka aytdilar, shu kol markazlarni tashkil qilish, tibbiy maslahat tizimini joriy qilish masalasida. Albatta, biz hozir bu yo'nalishda ishlar olib borilmoqda. Respublika tez tibbiy yordam markazi va uni yagona koordinatsion markazi, Toshkent shahar kol markazi va viloyat hududiy kol markazlari tashkil qilingan. Mana ruxsat bersanglar, mana hozir tez yordamni Samarqand filialini rahbari, Buxoro filialini rahbari va Farg'ona filial rahbarlari shu yerda, Jizzax viloyati filial rahbarlari shu yerda qatnashib turibdi. Bu masalani men taklif etganligim sabab, masalan, bizda ham endi o'zimiz holat oilaviy holatda o'zimizni topimiz bo'lmasligi mumkin, farzandlarimizni shu vaqtda tanish shifokorlarimizga qo'ng'iroq qilamizda, shunaqa holat bo'yapti, simptomlarini tushuntiramizda, tushuntirgandan keyin qanaqa muolaja qilsak bo'ladi deb so'rasak, ular bizga aytgandan keyin biz tez yordam bezovta qilmaymiz. Biz tezkorlik bilan o'zimizni o'zimiz davolashga harakat qilamiz. Bu yo'nalishni hozir qilyapmiz mana. Do'stim, tez yordam juda ham zarur bo'lgan. O'ta zarur. Hayot o'lim bilan. Yo'q, ruxsat bering. Shunaqa holat zarur payti chaqiriladi-da. Albatta. Muolajaga ham hozir biz shu narsani tashkil qilyapmiz. Tibbiy maslahat tizimini hozir normativlar ishlab chiqarilyapti. Yaqin kunlarda tibbiy maslahat tizimi joriy qilinadi. Bu yerda tor mutaxassisda, tor sohadagi mutaxassislar kol markazlarda 103 ga telefon qilganingizda sizga kol markaz taklif beradi. Sizga shoshilinch buyurtmami, chaqiriqmi yoki tibbiy maslahat bilan ula beraymi deydi. Tibbiy maslahatga ula bering degandan keyin o'sha yosh bolaga qanday muolaja qilish,
misol uchun temperaturasi ko'tarilsa yoki yo'tal paydo bo'lgan bo'lsa yo bir boshqa holatda tibbiy maslahat olish bo'yicha tor doiradagi o'sha pediatr, kardiolog, nevropatolog va hokazo mutaxassislar o'sha yerda doimiy tunu kun tibbiy maslahat berish tizimini hozir yo'lga qo'ymoqchimiz. Endi kechirasiz, men o'zim hayotimda bir yaqinda yangi tashmida bir tanishim shu haligi yuragi sal yomon bo'lib qopti, tez yetib keling dedi. Zudlik bilan yetib bordim. O'tiribdi, keyin o'sha yerda shifokorlar aytdi, men bu oq masjidning oldida qanaqa markaz bu kardiologik. Men Malika bozorini qarama qarshisida. Reabilitatsiya, reabilitatsiya Simashka. Ha, Simashka, keyin shu yerga olib borasiz dedi. Anaqa dedi, o'sha yerda mashinchi ana xullas, tez yordam mashinasi shunday olib bordim. 15 minutlik yo'l. Keyin aytdi, Xudo aka dedi, bizda xizmat pullik dedi, haligi xususiy ekan. Qancha bo'ldi? Xususiy tez yordam? A, xususiy tez yordam. A, xususiy tez yordam, shuni chaqiring dedi. Men tushunmagan ekanman. O'zimiznikini qadriga yetdim. 650 ming bering dedi. Hali odamni yotqizib qo'ydim, to'ladim. Bu boshimdan o'tgan. Endi tepamda Xudo, men aytdim, "Ey Xudo asrasin." A, keyin bilsak, u spazmami, nimadir bo'lgan ekan deb cho'milganda, men aytdim, "Meni 600 mingga tushib yo, hazirlashib aytdim, men beraman dedi, yo'q. U bu qimmat ekanda endi. Ular agar 2 marta shunaqa bo'lsa, Baxtiyorjon, darrov ko'zimiz ochiladi, marhamat. Bu ularda qimmat ekan lekin. Albatta, Yevropada mana kuni kecha Germaniyada xizmat safarida bo'lib keldik. Gamburg shahrida felcherli brigadasi, paramedik brigadalar deyiladi. Paramedik brigadasining bitta chaqiruvi 500 yevro. Врачебник бригада, шифокор бригада, реанимацион бригаданың битті чақыруы 720 евро биттісі. Ана. Битті чақыруы, нарқы. Әлі біз әнікі арзон екен, құсуфи көсе. Мархамат, бізді беп бөл. Рахмат деп қойш керек, мархамат. Қазіргі күнде қылын еткен тез ордан бойынша жүде қатты ютықларымыз бар. Бой айтқанызды ортқа бір қараш керек едік көп. Мен 2008-2009 жылдарда tez yordamda vrach bo'lib ishlaganman. Shu paytda bir Ishtixon tumanida, Samarqand viloyati Ishtixon tumanida 4 ta brigada bordi. Markazda turardi. Уже 10-11 dan keyin ishlab bo'lmas derdi. Уже to'xtardi, benzin tugardi, dori-darmon tugardi. Qilgan telefonda fuqarolarga telefonda aytardik, borsak benzin solasizmi? Keyin mana taqdir taqozosi bilan keyin tez yordamga rahbar bo'lib keldik. Bunaqan katta o'zgarishlar bo'lishini hech kim tasavvur qila olmaydi. Qilinyapti, juda katta narsalar qilinyapti. Hozir bitta Ishtixon tumanida 21 ta brigada, Samarqand viloyatida 123 ta brigada ishlagan. Xo'p, 317 ta brigada ishlagan. 20 ta brigada tayyor Ishtixonda kuni bilan. Kuni bilanga. Qoyil. Endi u degani pastda 4 ta edi, 20 ta bo'ldi hozir. 2-3 barobar ziyod bo'lgan. Lekin chaqiriqlarimiz ham 2-3 barobar ko'p. 2-3 emas, 10-15 barobar ko'payib ketgan. Endi chaqiriqlarimizni hozir kunbo'y tahlil qilamiz. Hozir aytgandek, bitta fuqaro telefon qiladi. Boramiz, endi fuqarolarga tushuntirib ham vaqtimiz ketadi-da. Uyingizda sizni osmokol qo'yishga haqqimiz yo'q deymiz. Keyin u qo'ymaydi, murojaat qiladi. Hozir murojaat qiladigan platformalarimiz ko'p. Majbur bo'lamiz, keyin shuni endi nima bo'lsa ham rozi qilib chiqishimiz kerak edi. Bitta vizif yozaman deydi, bitta portalga yozaman deydi. Mana shantajist ko'payib. Bugun 5 kun oldinga bo'lganga bitta fuqaron uyida 2 soat bitta brigada qolgan. 2 soat назначение yozdirib kelgan. Buni qilasan, buni qilasan, buni qilasan. Telefon qilyapti, chiqa olmayapman. Endi rozi qilib chiq, boshqa iloji yo'q hozir. Shunchalik fuqarolarimiz bor. Endi baribir bizda kafolatlangan tibbiy xizmat bepul, xalqimiz biladi. Buni ham bir chorasini ko'rish kerak, baribir qandaydir bir chaqirganda bir oy davomida qandaydir limit bo'ladi, 2 marta yoki 3 marta. Chunki bir marta borib kelganda integratsiya o'rnatilgan bizda. Mana ertalab hamma chaqiriqlar oilaviy poliklinikaga uzatiladi elektronni. Oilaviy poliklinikaga uzatilgandan keyin bo'ldi, u borib ko'radi, raz shu davolanish kerak bo'lgan kasalmi, uni statsionarga yotqizib davolash kerak. To'g'ri. Bo'ldi, u qayta-qayta boravergani bilan bizda tez tibbiy yordam xizmati uni borib uyida davolamaydi. Uni birinchi yordamini ko'rsatib beradi. To'g'ri. U fuqaro o'zi tushunib, o'zini sog'ligini o'ylab borib davolanmasa, mana poliklinika xizmati ham to'liq bepul xizmat. Statsionar xizmatlarimiz bepul xizmat. Borib o'zini o'ylab shuni qilmasa, bu tez yordam mana shunday sarson bo'laveradi. Lekin 20 ta.
Hozirgi kunda patronaj xizmatiga hozir shu qizimizga gapirsin. Men o'zi xususiy tibbiyot vakiliman, rahbariman. Aytmoqchiman, shu xususiyda tez tibbiy yordam o'zimni misolimda aytaman, o'zimni onamga. Men ikkala brigadani ham chaqirganman-da, o'zim vrachman, pulmonologman. Lekin ikkita brigada chaqirganda juda katta farqi bo'ladi albatta. Endi pul to'laganingizdan keyin albatta siz xohlagan komfort servis bo'ladi-da. Bu xususiy. Albatta buni biz bo'lsa xususiy ko'paysin deyapti. Xususiy ko'paysin. Ha, endi bunda masalan 3-4 yil oldin bitta vizifimiz siz aytgan mana 650 mingga ko'tarildi. U paytda 250-300 ming qilardim men. Doktor servis. Demak, men yolg'on gapirmayapman. Yo'q, oshgan. Masalan, xususiy tibbiyotni chaqiruvi kelganda u yerda haqiqiy brigada bo'ladi, felsher bo'ladi, mutaxassis vrach bo'ladi. Biz yana zakaz qilamiz, bizga kardio brigada kelsin deymiz. Ular o'zini EKG apparati bilan, rashifrovkalari bilan. To'g'ri. I даже mana bular aytayapti, kapelnitsa qo'yish mumkin emas, lekin xususiy chaqirgan testi bu yerda sizni talabingizga qarab sizga kapelnitsa ham ulaydi. U reanimobil bo'ladi-da endi ichi ham boshqachada. Ha, u har taraflama moslashgan bo'ladi. Demoqchiman, o'sha lekin puliga yarasha ular obslujivaniya qilishadi. Endi har bitta nimani yo'nalishi baribir kamchiligi bo'ladi. Mana yaqinda biz ofisda bir xodimimiz mazasi qochgan, skori chaqirganmiz. Birinchidan u juda ham uzoqda keldi. Haqiqatda Toshkent shahrida. Men aytdim kardiobrigada kelsin desam, birinchidan kardiobrigada kelmagan, ikkinchidan felsher kelgan, yaxshiman, mutaxassis doktor sifatida o'zim aytib turdim qanaqa dorilar qilishga, o'shini bajardi. Endi felsherda u. Endi felsher, shunga aytayapman, baribir shu brigadalarga menimcha doktor ham albatta biriktirish kerak, bitta felsher o'zi amalla olmaydi. Mana EKG deyapmiz, onlayn deyapmiz, ular shifrovka qila. Buni plusi ham, minusi ham bor. Juda ko'p bemorlar aytadi, "Menga lenta bergin, EKG, menga lenta chiqarib bergin, oldingi EKG chiqarib bergin." Chunki men ertaga borib, doktorga borib, как бы реабилитация поликлиникага murojaat qilaman. Bunaqa kamchiliklar ham uchrab turadi. Ke mana onlayn aytayapsizlar telefon qilib birinchi yordam nima mana masalan yuragi tam xuruji bo'ldi nima ko'rsa hamma insonni uyida ham aptechka bo'lmaydi-yu bunaqa vaziyatda nima qilamiz endi har taraflama o'ylash kerak deb endi bilasizmi mana shu yaqin endi mana solishtiryapmiz-ku endi mana to'g'ri aytyaptilar qaysi ma'noda endi juda og'ir ahvolda bo'lsa chaqiriladi endi bular tartibga soladi haligi ataylab yolg'ondan shunaqa odamlar bor u endi baribir endi millionlab ko'p ekanda og'ir bir holatga tushganda bu qizimiz to'g'ri aytyapti bitta vrach bo'lmasa u meditsistra yoki hamshira feldsher u bilmasligi aniq gap aniq bilmaydi chunki insultni qimirlatib bo'lmas ekan insult bo'lsa bizlar ko'tarib Buxoro filialimiz rahbari javob bersinlar, keyin men Toshkent bo'yicha javob beraman. Shuni hozirgi gaplarga ani felsher kelgan deyaptilar. Hozir bizada o'sha prezidentimiz qarori bilan elektron avtomat kuzatish tizim bo'ldi. Ya'ni chaqiriq bergandan keyin planshetga to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni o'sha masofada kim yaqin bo'lsa, qaysi brigada yaqin bo'lsa, yuboriladi. Chaqiriq yuborilgandan keyin masofalarga yaqin bo'lgani uchun felsherskiy brigada bo'lgan. Birinchi bor felsherskiy brigada bu kishida yordam ko'rsatadi bemorlarga. U brigada felsheri, katta felsheri aktiv, ya'ni vrachlik brigadadan chaqirishga huquq bor. Kerak bo'lgan payt chaqiradi. Sizni maxsus brigadalar bo'ldi. Chaqirmagan bo'lishi mumkin u ham. To'g'ri. Shunaydir, lekin birinchi yaqin bo'lgani uchun felsherchi brigada bo'ladi. Ruxsat bersangiz, men shu saralash to'g'risida ozgina chuqurroq to'xtalib o'tadigan bo'lsam, hozir mana opa to'g'ri misol keltirdi. Tizim takomillashyapti. Bu bir kunda yo ikki kunda takomillashadigan tizim emas. Bu yillar davomida shakllangan muammolarimiz bir deganda hammasi yechilmaydi. Buni hamma tushunib turibdi. Tizimda saralash tizimini triaj deyiladi doktorlarning tilida. O'sha saralashni yo'lga qo'ymoqchimiz hozir. Hozirgi kunda mana bizda xizmat ko'rsatayotgan felsherlik brigadalarimiz, vrachebli shifokorlik brigadalarimiz, reanimatsion brigada va psixiatrik brigadalarimiz bor.
Hozir biz hozirgi kunda shuni mana yangi taklif bilan Sog'liqni saqlash vazirligini loyiha ofisi tomonidan yangi takliflarni ishlab chiqdik takomillashtirish bo'yicha. Maxsus felcherlik brigadasi yengil chaqiruvlarga kol markazdan qo'ng'irog'ini eshitgandan saralashni boshlaymiz. Chaqiruvni saralagan holda felcherga felcherlik yengil chaqiruvlar beriladi. Врачебник бригадасыға, врачебник бригада. Врачебник бригаданың 30%-ын қазір педиатрик бригадаларының яны қайта шәкілләндірмақшы біз. Чүнкі чақыруларымызды 40%-ы, 30-40%-ы бұ яш балылар білен бағалық чақырулар. Шуны үшін педиатрик манасыз, доқтырсыз, взрослый врач яш балыларын қарамейді. Дозировкаларын білмейді, рисковат қымейді да, нема дейді, госпитализация дейді. Bitta mashina bitta gospitalizatsiyaga kamida 2 soat yuradi. Yosh bola bo'lsa agar infeksiyondan isklyuchat qilish kerak, boshqa qilish kerak, shaharni kezib 3 soatgacha vaqt ketyapti. Vaholanki bu benzin sarfi bitta resursi 3 soat davomida agar misol uchun o'sha gospitalizatsiya qilmasdan pediatrik brigada to'g'ri tashxis qo'yib, to'g'ri birinchi yordamni ko'rsatib, tizimga belgilab, ertaga patronajni službaga, pediatrga, mesna o'sha uchastkoviy vrachga ma'lumotni berib qo'ysa, biz bu narsani hammasini kompyuterlashtirdik uchun. Lekin odamlarimizni shu tizimda ishlashni o'rgatyapmiz hozirgi kunda. Pediatrik brigadalarni joriy qilsak, 3 soat emas, o'sha yarim soatda muolajani ko'rsatadi, keyingi chaqiruvga chiqib ketadi. Bu degani 6 ta keyingi chaqiruv, 3 soatda 6 ta keyingi chaqiruvga o'sha brigadamiz xizmat ko'rsatadi. Vaholanki bizda hozir misol uchun chaqiruvlarimizni 30%-i детский вызов bo'layotgan bo'lsa, pediatrik brigadalarimiz yo'q. Biz faqat taksi izvoz bilan shug'ullanyapmiz. Bu xalqimiz biladi, bu sir emas. Lekin mana hozir shuni narsani takomillashtirish maqsadida biz hozir faqat shu kompyuterlashtirish, yangi mashina, dori-darmon demaymiz. Tizimimizni ichiga kirganmiz hozir, normativlarimizni, instruksiyalarimizni, standartlarimizni hammasini qayta ko'rib chiqyapmiz. Va shu prezidentimizga kechagina taklif berganimizda bitta felcher yuradigan maxsus elektromobillarda yengil chaqiruvlarga yurishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Elektromobilda bu degani biz byudjetdan qo'shimcha pul so'ramaymiz. O'zimizga ajratilayotgan pulni hisobiga mana o'sha felcherskiy brigadada 2 ta felcher keladi o'zi. Felcher keladi, doktori yo'q. 20% brigadalarimiz felcherskiy bizda hozir. Butun dunyoda bizda hozir 20% felcherskiy qolgani hammasi врачебник бригадаларымызды, реанимацион va hokazo. 80% demak shifokor bor. Shifokor brigadasi. Uni 10%, 80%dan 10% bu reanimatsion brigadalar hisoblanadi normativimiz bo'yicha. Endi butun dunyoda teskarisi. Butun dunyoda Yevropani mana biz ko'p davlatlarni o'rganib chiqdik. Shaxsan borib ko'rib ham keldik, o'rgandik, hozirlar bilan muloqotda biz. Eng zo'r tez yordam tizimi aslida bizda yo'lga qo'yilgan. Bizda врачебный бригадалар yuradi. Doktor shifokor tez yordamga boradi. Doktor shifokor bizni xalqimiz ham biladiki, shifokor keladi va shifokordan to'g'ri tashxis qo'yib, unga назначение qilib beradi, dori-darmonni lecheniyasini qilib beradi deydi, keyin xalqimiz ertasiga yana shu shifokor chaqiradi o'zini ukol qilishga. Chunki uni hozirgi kunda mana hurmatli prezidentimiz tomonidan bizni tizimga shunchalik ahamiyat berilyaptiki, formularimizda oldin misol uchun dori-darmon 5 6 8 10 ta bo'lardi, undan ko'p emas. Hozirgi kunda 70 ta. 70 xil dorimiz bor. Qoyil lekin davlat tomonidan shu narsa hozir ta'minlanib berilyapti va uni sarfi, ayirboshlashi hammasi nazoratda. Axborotlashtirilgan tizim joriy qilyapmiz. Lekin shundan albatta tizim yaxshilangan sari, xalqimiz ham undan foydalangisi keladi. Bundan shak shubha yo'q, lekin hozir siz aytib o'tgan nimaga qo'shimcha qilmoqchiman aytgan gapingizga poliklinikalarimiz birlamchi tizimda ham juda katta islohotlar olib borilyapti. Hali mahalla tayanch punktlarigacha qurilyapti. U yerda maxsus shifokor, felcher joriy qilingan. Ularga ham kerakli barcha dori-darmonlar yetkazib berilgan. Ularda ham kerakli barcha dori-darmonlar bor. Eng nimasi xalqimiz o'sha tez yordamni uyiga chaqirgandan ko'ra o'tirgan o'rnida 103 terib o'sha shifokorlik punktiga chiqib kelish kerak. Shunda eng katta muammo. Hozir bitta savol hozir. Xo'p, endi bu tez yordamni hamma chaqirgan. Nihoyatda mashaqqatli ish. Bir kunda 3 ta odam bo'lsa 3 xil kayfiyatda. Keyin
bularni ijtimoiy himoyasi qanday, maosh qanday va bu sohaga intilayotgan yoshlar, mana 100 minglab yoshlarimiz bor-da, millionlab yoshlarimiz, ularni jalb qilish qanaqa bo'lyapti? Ushbu yo'nalishda katta ishlar olib borilmoqda, kadrlarni tayyorlash va qayta tayyorlashdi. Mana misol uchun yosh boladan so'rasangiz, men o'zim farzandimdan so'rasam, kim bo'lasan desangiz, militsiya bo'laman deydi, voyenni bo'laman deydi, lotchik bo'laman deydi, milliy gvardiya bo'laman deydi. Lekin shifokor bo'laman yo tez yordamni xodimi bo'laman demaydi. Albatta, bu yerda misol uchun tez yordam xodimini obrazini biz yana popularni qilishimiz kerakdi. Hali nima deydi? Xalq havas qiladigan kasbga aylantirish harakatida biz hozir va tez yordam xodimini mavqeyini oshirmoqchimiz. Buning uchun bu o'zidan o'zi oshib qolmaydi. Bu yerda bizning tizimimizdagi xodimlar o'z ustida juda qattiq ishlashi kerak. Ko'rsatilayotgan xizmatni oshirgan xizmat sifatini oshirgan holda xalqqa ishonchini, e'tiborini, hurmatini qozonishimiz kerak. Chunki qozonmayapmiz emas, qozonyapmiz, harakat qilyapmiz, lekin o'ziga yarasha kamchiliklarimiz ham ko'p. Mana hozir opam aytib o'tgandek, biz felsherlarni olyapmizda, ishga olyapmiz. Ishga olgan felsherlarimiz bilim ko'nikmasi pastroq. To'g'ri. Endi biz hozir shu maqsadda tez yordam tizimida o'zimizni vertikal butun respublika bo'yicha maktablar tizimini yaratyapmiz. Tez yordam xodimlarini tayyorlash va qayta tayyorlash maktabini yaratmoqdamiz va hozir bu yo'nalishda Toshkent va Samarqand viloyatlarida Koreyaning Coffee loyihasi ko'magida 8,5 million dollarlik butun respublika bo'yicha 12,5 million dollarlik robot simulyatorlar olib kelib, maxsus simulyatsion markazda tashkil qilib, xodimlarimizni malakasini oshirishni yo'lga qo'ydik. Mana bugungi kunga kelib, mana 1,5-2 yil bo'lyapti uje. Tizimda 12 ming xodimimizni malakasini oshirdik. Xo'p, bu degani 56 ming, uzr, nima qildim? 65 ming xodim ishlaydigan bo'lsa, har 5 yilda bir marta malaka oshirish kerak bo'lsa, yiliga biz kamida 10-15 ming xodim doimiy malaka oshirish tizimini yaratishimiz kerakdi. Bu oldimizda hali qiladigan ishimiz ko'p. Katta rahmat. Endi bu men doim aytamanda, Baxtiyorjon, biz ulkan evrilishlar davrida yashayapmiz-da. Nihoyatda murakkab, nihoyatda nima deydi, mavjud muammolarni bartaraf etish oson emas. Mana endi men o'zim ham to'g'risi juda ko'p ma'lumot oldim. Sizlarga katta rahmat. Sizlarning ishlaringizni biz har kuni kerak bo'lsa targ'ib qilishimiz kerak. Endi muhtaram teletomoshabinlardan iltimos qilamiz, shifokorlarimizni asrab avaylash, o'sha tez yordam mashinasini oqilona lozim bo'lganda chaqirish, umuman mamlakatimizda ijtimoiy sohaga bo'layotgan e'tibordan biz nima deydi, oqilona foydalanishni o'rganishimiz kerak. Chunki siz aytgandek, bitta soxta chaqiruv bitta odamni hayotini barbod qilishi mumkin, qayerdadir yordamga muhtoj. Shuning uchun bu katta bir jarayonni boshlanishi va hamkorligimiz davom etadi. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar. Kadar bir ayol tatlı bir ayol.